Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizani kuzatib boradigan подписчик lar akalar. Bugun bizada sizlar uchun 70 bosh ikki tish qo'chqorlarimiz sotuvda, bari boqilgan, qurollikka yaraydi akalar. Kimga kerak bo'lsa, adres Devashtich, G'onchi nohiyasini Mang'it qishlog'ida. Narx-navosi 3700 so'mdan, yana savdo bo'ladi. Ko'ringlar, ko'rsatilgan nomerga telefon qilib, borib ko'rib, nechta kerak bo'lsa, bemalol оптом ga sotib olsalaring bo'laveradi. Бародароне ки тоҷики тамошо доранд, имрӯз барои шумо 70 дона дандонаш дута шудагӣ қучқорҳои фурӯшӣ дорем. Барои қурбонӣ ҳам мешавад. Адресашон дар ноҳияи Деваштич, деҳаи Мангит қарор дорад. Нархи намоишон 3700 сомонӣ, боз савдо мешавад. Касе мана барои иди қурбон қучқор кофта гаштагӣ бошад, ҳамин номер ба занг зада, бемалол харидор карданатон мумкин. Дар нашба зот баям qo'chqorlar ҳаст akalar. Зод ga kerak bo'lsa ham, shu 70 tani ichida зод ga ham qo'chqorlar topiladi. Bemalol kimga kerak bo'lsa, borasizlar, nechta kerak bo'lsa, ajratasizlar. 3700 so'mdan, yana savdo bo'ladi. Savdo qilib, sotib olib kelaverasizlar. Biz sizlarga hamma tarafdan ko'rsatib o'tamiz. Kamchilik bo'layotgan bo'lsa, egasiga telefon qilib, to'ldirib, bemalol sotib olinglar. Shunaqangi qo'chqor qidirib yurgan tanish bilishlarga shu rolikni jo'natib qo'yasizlar, layk, подписка ham bosaverasizlar. Biz sizlar shunaqangi roliklar chiqarib.